Qayerda qoldi bu? Qayerda yuribsan? Qaysi ahmoq mani tortimni yiqitdi? To'y boshlandi. Yur, yur. Bo'ldi. Yig'lamagin. Bo'lar ish bo'ldi. Endi foydasi yo'q. Hurmatli mehmonlar, Kuyov keldi. man kuyovman. Xullas, hammanglarni oldlaringda kelindan, ya'ni umr yo'ldoshimdan uzr so'ramoqchiman. Umrim, to'g'ri, bugun eng baxtli kunimizda kech qoldim. Lekin ishon, bunga arzirli sababim bor. Iflos. Nima bo'ldi? Shoshilayotganimda bir soatda ulguramiz, a? Ey Jahon, bugun sen to'ying nima qilyapsan? Bir soatda ulguramiz deb. Yur, ya. Ey, bor qani. Ursang o'lsa-da. Bechora, nogiron chol ekan. Ana ko'rdingmi qizim? Ish qilib aniq cholmidi? Nima saningcha men xiyonat qilib yuribmanmi? Menga ishonmaysanmi? Unda shimizga nima qildi? Tushunmadim, sen menga ishonmayapsanmi? Qaysi ahmoq mani burugimga dasturxonni bog'lab qo'ydi? Yor, yor, Ey, qanaqa yor yor? O'zi bir marta uylanaman. Avval valsga tushaylik. Artistlar ketib bo'lgan. Men sen uchun aytib o'tiribman. Tirik qol bu yoqdan. Ya, xatya bu o'zimni to'yimga o'zim o'ynay. Hoppa. Boynaki aniq cholmidi? Nima saningcha men senga xiyonat. Kechir. Shu qaysidir iflos yuvinmay chiqqanda. Yago.